Assalomu alaykum, YouTube ahli. Assalom, O'zbekiston. Kimda kim ko'rib, mani kuzatib borayotganlar bor, masalan, Bishkekda bor, Qozog'iston, Germaniya, даже bor, Angliyada menga yozayotganlar borda. Nima bo'ldi, xotiningni topdingmi, shunaqa shunaqa deb bor. Ahli musulmon, короче, men yolg'on gapirmayman. Uyimda, короче, bir kvartiramda endi hozir inshaalloh to'g'rilab oldim hamma narsani. Xudoga nima deydi? Beradi, bor, har bir bandasiga bir tishini bergan rizqini ham beradi. Sozat qilib ketaverasan. Man 9 oy bo'ldi qidirishda borku davom etyapman. Hozir biroz aytdi, Turkiya desa, bir kishi aytadi, Petrda deydi, bir kishi yozadi, menga nima deydi? Abu Sahiyda ko'rdim desa, bittasi Ibn Sinoda ko'rdim deyapti. Ishonishim qiyin bo'lib qoldi. Kimga ishonishni ham bilmayman, короче. Yordam so'rab balki sizlarga chiqdim. Biron odam bor-u, от души borku. Man ko'rdim, shunaqa shunaqa deb bor yordam berishdi borku, вообще xohlamayapti. Agar bor, mani o'rnimda boshqa bo'lsa ham bor, mana shu ishni qiladi-da, короче, bor.